Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun bitta narsani ko'rib qoldimki, Instagram profilimda ham, YouTube kanalimda ham meni obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar ko'p. Shuning uchun shu videoni ko'rib turgan odamim agar, iltimos, shunday подписка bosib, layk bosib qo'ying. Kanalimga videomni ko'rsangiz ham mayli, bitta layk bilan подписка ni bosib qo'ying, bo'ldi. Sizdan hech narsa talab qilmayapti. Video tekin-ku, obunachilar, bitta layk bosib kanalimga obuna bo'linglar. Instagram profilimda ham obuna bo'linglar. Instagram profilimga ham история qo'yaman holi. Shoshmay turinglar. Keyin mana shu videoga 50 ta layk, 100 ta obunachi. Midnight Cobalt videosini chiqaraman. Midnight Cobalt videosini chiqaraman. Ya'ni Cobalt Midnight mashinasini обзор qilaman. Shu videoga layk, подписка bo'ldi, keyin Instagram profilimga layk, подписка bo'ldi. Bosinglar. YouTube kanalimga chiqadi mana shu video. Shu Cobaltni обзор qilish videosi kanalimga chiqadi. Bo'ldi. Mana ko'rib qo'yinglar. Shundaylarmi? Sizdan hech narsa talab qilmayapman. Layk, kanalimga layk bosasiz, подписка bosasiz. 50 ta layk, 100 ta komment, 100 ta obunachi. Cobalt Midnight videosini chiqaraman. Cobalt Midnight videomni ko'rmoqchi bo'lsangiz, layk bilan подписка ni bosib qo'ying. Shu aytganimdek 50 ta layk, 100 ta obunachi. Keyin 1000 ta просмотр, kommentariyadan ham qanaqa mashinani обзор qilishim haqida yozib qoldiring. Siz bilan men bo'ldim, xayr. Chao.